Assalomu alaykum xolajon. Vaalaykum assalom. Kelin, yaxshimisiz? Voy. Shuni kutib turgandim. Qulupnay. Farosat o'zi ko'rinmaydi-yu, lekin yo'qligi bilinadi degan narsa rost ekan, a? Men aytyapsizmi, oyijon? Yo'q. Uyimizdagi mushukka aytyapman. Hozir farosatsizlik qilib nima qildim? Eringizga buyurtma berayotganingizda Oyjonga ham u bu narsa qo'shib oling desangiz bo'ladimi? Ha, oyijon, ko'p-ku. 2 dona yesam to'yaman. Siz 2 donaga to'yasizmi? Bilmadim-da, Xudo biladi. Ochopat. Oling. Yeng endi. To'ydim, oyijon. Osh bo'lsin. Rahmat. Yoqimli ishtaha. Osh bo'lsin.